Tushda ari ko'rishning xosiyatlari. Tush ta'birlari haqidagi kitoblarda tushda ari ko'rish bu omadni bildirish keltirilgan. Shunga ko'ra inson tushida ari ko'rishi bu omad kelishini va serdaromad ish topishini anglatadi. Tushida bemor kishi ari ko'rishi bu tez orada sog'ayib ketishiga ishora bo'ladi. Agarda inson tushida ko'p arilarni bir joyda ekanligini ko'rsa, bu martabasi oshishini bildiradi. Inson tushida ari chaqib olganini ko'rishi bu salomatlik va baxtdan darak bo'ladi. Agarda oilali inson tushida ari uyasiga kirganini ko'rsa, bu kishini oilasida to'y bo'lishiga ishora bo'ladi. Tushida bo'ydoq yigit ari uyasini ko'rishi bu o'z baxtini uchratib, o'shanga uylanishni bildiradi. Faqir kishi tushida ari ko'rishi bu yo'qchilikdan qutulishini anglatadi. Shuningdek, tushda ko'rilgan arilar g'ibatchi hamda gap tashuvchi insonlarga ham ishora bo'lishini qo'shimcha qilish mumkin.